Hormaylar bolalar, bugungi videoda klassik shansonning Combat Pass barcha vazifalarini qilib bo'ldim. Ana endi u yerdan tushuvchi barcha sovrinlarni qabul qilib olamiz. Videoni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Akkauntingizni tezda kuchaytirib, mazza qilib o'ynashni xohlaysizmi? Albatta xohlaysiz. O'yin ichidagi valyuta sizlar uchun juda ham qimmatlik qilyaptimi? Unda sizlarga Apollo's Play'ni maslahat beraman. Ularga Telegram orqali murojaat qilib, o'yin ichidagi eng zo'r dana to'plamlarini sotib olishingiz ham mumkin. Bunday xaridlardan keyin akkauntingiz yanada kuchayadi. Umarbek 505 promokodi orqali murojaat qilsangiz, albatta bonuslarga ega bo'lasiz. Xizmatlarimiz Android hamda iOS platformalariga xizmat ko'rsatadi. Xo'sh, barcha vazifalarni bajarib bo'ldimu, faqatgina bitta dona vazifani to'g'risi bajargim kelmadi. U vazifa to'g'risi sizlarga hozir ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana bu tangachalarni birinchidan qabul qilib olamiz. O'ylaymanki, bu yerda men tilla jangchilarni ham sizlarga olib chiqib ketaman deb o'ylayman, chunki bu yerdan adashmasam, Adani qoni Sindel hamda Raillar ham tushishi ehtimoli bor. O'ylaymanki, omadim kelsagina sizlarga olaman, bo'lmasam u yerdan tushuvchi barcha tillalar sotuvga ketishi mumkin. Xo'sh, ikkinchi mavsumdan keluvchi tangachalarni ham qabul qilib olamiz. Oxirida esa 3-chi mavsumda adashmasam 10tacha tanga bo'ladi. Ha, bo'ldi. Mana 10tacha tangani ham qabul qilib olamiz. Faqatgina 1-chi mavsumda bitta dona vazifani oxirgacha bajarmadim, chunki kerak emasdi. U to'g'risida hozir sizlarga yetib o'taman, aynan qaysi vazifa ekanligini. Xo'sh, u vazifa men ha jang voyna fraksiyada men mana bu tiriltiruvchi zeliyani ishlatishimga to'g'ri keladi, lekin men uni ishlatib o'tirmayman. Dushani o'ziga o'tkazib yuboraman. To'g'risi dusha ketadi, chunki u zeliyani olish uchun bitta dona zeliya mingta tosh turadi. U toshlarni hozirda men umuman ishlatgim kelmayapti, shuning uchun dushani o'ziga o'tkazib yubordim. Xo'sh, endi sovrinlarni qabul qilib olamiz. U yerdan menga eng kerakli bo'lgan ajdar toshi to'ristani o'z kolleksiyamga, o'z hisobimga qo'shib olaman. Undan keyingisi tushadigan kripta 10 ta kalit. Ha, qonli rubin 300 ta, aynan mana shu rubinlarni men ketqizgim, ishlatgim kelmadi. Xo'sh, qolganlari bu oddigina afarmleniya, u arzimagan narsa. To'g'risi bu qonli rubinlarni men o'zim umuman ishlatgim kelmadi. Yaxshi, bu yerda ko'taruvchi toshlar. Shu men akkauntimda afsuski sal baglanib qolgan joyi bordi. Kartalar birin-ketin uzun bo'lib turmaydi-da, ketma-ketlik bilan birin-ketin tushib boruvchi bo'lib qolgani yomon bo'lgan. Buni ham yangilanish bo'lib qolsa sal o'zgarib qoladi degan umiddaman. Hozir kriptani toshlar tushib yotibdi, ma'lumki tugadi deb o'ylayman. Bu yog'i endi urush fraksiyasini qurol yaroqlarini ta'mirlovchi kartalar. Aynan menga kerakli bo'lgan mana bu tiriltiruvchi zeli kerakdi, chunki urush fraksiyasida ba'zan kerak bo'lib qoladi. Xo'sh, bu yerda hozir arzimagan, kerak bo'lmagan, allaqachon kuchayib bo'lgan jangchilarni o'zini kartalari. Xo'sh, o'tkazamiz urush fraksiyasini. Mana bu kartachasi tushdi, lekin kriptaniki tushmadi, afsuski. Xo'sh, 70 milli magazindan tushuvchi qurol yaroqlar. Qachon endi tilla jangchilar? Ha, endi mana jangchilarni navbati kepti. Shansun 5 ta ketdi. Bu yog'i menga sizlarga tilla kartalar tusharmikan? Yo'q, Tremor tushdi. Tanya tushdi, Hanzo tushdi, vay, Divora tushdi. Bu bilan bo'ldi, tilla jangchilar endi tushmaydi. Afsuski, men bu Combat Pass'ta ham adashmasam, o'tgan safar Combat Pass'ta masalaniga olganmidim, yo'qmi, shu yaxshi eslamayapman-da. Muhimi menga shu ajdar toshi kerak edi.
4400 oldik. Umumiy hisobimdagi ajdar toshlari mintadan oshdi. Hozirda oshgandan so'ng adashmasam 3 epic sandiqchasini ocha olaman, lekin hozirda ochmayman. O'ylaymanki, barakali jumaga qandaydir 20 ko'rinishida ham kelib qolishi mumkin-da, shuning uchun endi sabr qilib bu ajdar toshlarini yig'ib boraman. Endi shu o'ylantirayotgan narsa, men klassik shansumni 5-chi slayaniga, ya'ni brutality qila oladigan joyini ochsammikan, ochmasammikan, bundan ko'ra uni Lukanni ochib qo'yganim yaxshi deb o'ylayman-da. Lekin mayli, shu klassik shansumni 5-chi vaznesenyaga ochib qo'yganim ham yaxshiroq bo'lsa kerak. Hozir ko'ramiz-da, shuni rosa o'ylab turibman. Hamayli. Tinchgina shu shansum boyini 5-chi slayaniga kuchaytirib qo'yamiz va unda brutality qilamiz. Xo'p, bo'tta qiladigan boshqa ish qolmadi. Menga hozir bu yerda qanaqadir to'plam berish kerak, dana to'plam. Ha, mana o'sha to'plam, bu to'plamdan menga MK1 shansun 100% tushadi. Hamda 3 Edenya qonidan bitta dona tushadi-yu, lekin bu to'g'risi bu to'plam menga umuman qizig'i yo'q. Bu to'plamni sotib olmayman-u, kolleksiyaga o'tib, klassik shansumni 5-chi slayaniga ko'tarib qo'yamiz. Xo'sh, shansun boy qayerda ekan? Ha, bu yerda turgan ekan. Hozir men uni 5 ga ko'targanimdan keyin buni atakalari, joni qay darajada kuchayar ekan. Shu taraf qiziqli ekan. Mana bu olovli qo'llar Lukan ham zo'rda. Mayli, nima qilamiz? Baribir shansun boyni kuchaytirib qo'yamiz. O'ylaymanki, keyingi combat pasta agar qiziqarli bir jangchini combat pasi kelib qolmasa, albatta olovli qo'llar Lukanni brutality qila oladigan xususiyatini ochib qo'yamiz. Xo'sh, birinchi ko'tarilish bo'ldi. Endi oxirigacha ko'tarib qo'yamiz va urush fraksiyasiga tezda o'tib, Jansun boyni bir brutality qilib ko'ramiz. Qay darajada chiroyli ko'rinar ekan. Xo'sh, endi bu mana bu ko'tarilgan tilla jangchilarning ichida nechinchi o'rinda turganligini hozir ko'ramiz. Voy! Bo'tta Kitanadan ham kengida turibdi-yu bu. Obbo, Kitana tag'in bir marta ko'tarilgan. Bu boboy 5 marta ko'tarilib ham Kitanadan kengisiz turibdi. Obbo boboyi. Lekin buni jon taraflama Kitanadan sal pastroqda ekan u, lekin hujum tarafdan Kitanadan ancha oldinda. Xo'sh, endi men tezda urush fraksiyasiga o'taman-da. Ko'ramiz Shansun boyni brutality qilishlari qay darajada sal chiroyliroq bo'lar ekan. Xo'sh, Skorpionga birinchi spes priyomni tezda tiqamiz-yu, bo'ldi, Shansun boyga almashib olib. Obbo, oyun qotyapti-ku. Nimaga aynan shu paytda qotadi? Yoki men telefonni almashtirishim kerak deb o'ylayman, lekin telefon ancha-muncha yaxshi. Qizib ketayotgan joyi yo'q. Internet taraflama ham zo'r. Yes, Skorpionning kallasi qani, qayerga uchib ketdi bu? Obbo dasturchilik, mana shu joyda sal parod qilishibdi bor-ku, sal parod qilib qo'yishibdi. Yokida o'yin qotgani uchun kallasi ko'rinmay qoldimi? Xo'p, voy, bo'tta Sabziro'ni hozir o'ldirib qo'ydimi? Xo'p, Raidenni ko'ramiz. Hozir Raidenni brutality qilib ko'ramiz. Ish qilib kallasi ko'rinsin-da. Xo'sh, Raiden boyga hozir yana bir marotaba ikkini tiqib qo'ysam, o'ldirib qo'ymasam bo'lgan Raidenni hozir. Xo'sh, ikkini oxirigacha urmayman, chunki o'ldirib qo'yish ehtimoli ko'p. Voy, buni 7% joni qoldi. Brutality qil, boboy. Juda ham yaxshi, lekin kalla yo'q o'rtoqli. Rostdan ham dasturchilar bo'tta sal baq qilib qo'yishibdi bor-u. Raqibni kallasi yo'q, qaqqadir ketib qoldi, xafa bo'lib ketdi kallasi ham. Xo'sh, o'rtoqli, videomizni sekingina shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta video kommentariyasiga o'z fikrlaringizni yozing va raqiblarni kallasi qayerga yo'qolib qoldi, bu to'g'risida ham yozing. Sizlar yozib borgan har bitta kommentariya kanal rivoji uchun katta-katta hissa qo'shadi. Sizlar bilan keyingi videolarda uchrashguncha xayrlashib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.
Prince.